Nima bo'lishi kerak? Yo'q, qaytganingizni bilasizmi? Qayerda ekanman? Siz bu yerda Yangi Qo'rg'onda Mobile Shop tagida turibsiz. Yo'q, e. Nima bu yoqda? Nima bor bu yoqda? Bu yerda zo'r narsa bor. Yuring, ichkariga kirib tushuntiraman. Ha? Nima bor ekan bu yoqda? Qaniki? Aka, siz Mobile Shopdasiz. Mana bu yerda 200 tadan ko'p haqiqiy mijozlarimiz uchun sovg'alar tayyorlab qo'ydik. Xalq aldamayapsizmi ish qilib? Aldamaymiz aka, javob. Aniq savdo qilgandan keyin mana sovg'alarni berasiz, a? Bu yerda 6 ta Android telefon turibdi, 2 ta iPhone 11 da iPhone 11 ham bor. iPhone 11 da mijozlarimizga tekinga beramiz aka. Aniq, a? Javob. Aldov yo'q, a? Javob. O'zi hozir соперник topishim qiyin bo'lyapti borki. Keyingisi borki, millatingizni o'zgartirib, sizni соперник qilib jag'ingizni sindirib qo'yaman xalq aldasangiz. Tushundingizmi? Kelishdik. Мужик. Assalomu alaykum, bu oyda Farg'ona. Xudo xohlasa, inshaalloh maniki sizlarga shuncha sovg'alarni taxlab qo'ydik. Xudo xohlasa menga лототрон, shunchaki kelasizlar, 2 milliondan oshiq pulga savdo qilasizlar, xohlasalar naqd, xohlasalar nasiya. Shunchaki aylantirasizlar, ichida bitta qog'oz tanlaysizlar, mana shu yerda turgan narsalardan birini shunchaki olib olasizlar inshaalloh. Qaranglar, bu sovg'alar soni cheklangan, qisqa muddatda bo'ladi. Keyin ulgurib qolinglar. Assalomu alaykum Farg'ona, Saturn eng ishonchlilarini oddiy xalqqa va butun O'zbekistonga tavsiya qiladi. Мужик lar, olg'a!